Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Craftboy. Bugun shunchaki vijivaniya qilamiz. Xullas, vijivaniyani iti bo'ladi bugun. Oxirigacha ko'ringlar. Aytayotgan bo'lsalar kerak, orqadagi uylar. Bu hammasini vijivaniyaga qurganman, isbot. Kreativda bossam, kontuniya chiqib kelyapti. Kreativ bo'lgan bo'lsam, zonaga kontuniya chiqmaydi. Akalar vijivaniyaga qurilgan, vijivaniyaga ko'tarilgan uy. Boshda ololmagan sababi o'zi kecha video olish kalay kelib qoldi, shu uchun shu zonadan videoga olaverdim. Xullas, menga daraxt kerak, men sandiq yasashim kerak, men bu sandiqdan. Daraxtni chopib kelgandan keyin videoni qo'yaman keyin. Daraxtni ham bo'lay. Sandiq yasaymiz endi. O'zi mana shu uyda atrofidagi mana yashil loyma nima deydi, shuni optiylashim kerak bo'ldi. Yomon xunuk ustabdi uyimni. Sandiqni yasaymiz. 9 ta yetadi-yo menimcha, 9 ta. Uyga birdan uncha baho beringlar, video davomida ko'rsataman uyda. To'g'ri, o'zimning ideyam bo'lmasa ham YouTubedan olib yasadim-da, bitta qarashga, xayol eski keldi ko'rishga. Undan keyin uyda kashf qildim o'zim. Sal o'zgartirish bitdim. Men chotki. Nechta? 6 ta, yana 3 ta olsam bo'ldi. Minecraft'ga yaqin o'ynaganim sababi ham sal tushunmovchiliklar bo'ladi. O'yinga tushunmaslik. Tushunmayman sal. Mashaqlarga qo'yib chiqaman buni xullas. Videoda ko'rasizlar, zo'r chiqadi. Xullas, shu joyiga mana bunaqa eshikchadan qo'yib chiqmoqchiman. Ancha chiroyli turadi. Chota qo'yib olmayapti. Bular pastga ham qo'yilib ketgan ekanda. Buni buzamiz. Qo'yamiz. Qo'yib ham bo'ldim. Endi eshikda qilish kerak. Eshikni ham ancha bir chiroyliroq qilishga harakat qilaman. Xo'p. Buni ham ideyani ham internetdan oldim, to'g'risi. Nimadir yetmayapti-da. Hop. Zina kerak ekanmiz, zina. Zina olamiz. Sakkizta yetsa kerak. Yetmasa ham farqi yo'q. Hop. Eshikni ham ancha chiroyli qilaman, o'ylamanglar, eshik ham zo'r chiqadi. Mashikka qo'ysa bo'lmaydi unaqa. Eshikni ham qurib oldim. Xo'p, eshik ham pizdes chotki. Navbat ikkinchi eshikka yana bitta eshigim bor. Uni quraman endi. Ikkinchi eshikni o'zi qurganimcha kecha tushib qoldi. Mana qanday chiqdi? 1 dan 10 gacha. Kommentga bosamiz. O'ylashimcha yaxshi, men dedim yaxshi chotki turdi. To'g'ri, uy qurishga ham qiziqaman, lekin o'zim bunchalik chiroyli uy qura olmayman, to'g'risini aytaman. YouTubedan qarab o'rganaman, endi nima qilaman mana shu. Xullas, uyimni ham creeper potlatayordi yarmini. Muammo yo'q, qurdim. Videoni kesdim, endi ancha vaqt ketdi. Mana boshqa narsaga qarab qolganman, creeper kelib potlatyapti onasini shu uyda. Xullas, yana nimadir kamlik qilyapmiz, nimadir. Invertor ham to'lib qolibdi. Boshqa payt bo'shataman.
Hop, baqqa to'siqlar qo'yib chiqish kerak. Ana unaqa to'siqchalar bularki. O'shanda. To'siqni keyinroq ham qilishga qaror qildim. Hozir men bu yerda tagini taxta qilib chiqaman. Taxtani ham qilib bo'ldim, to'siqni ham qilib bo'ldim mana. Videoni kesdim, video cho'zilib ketadi. Ancha vaqt ketdi bular qilishga birga. Loylar вообще badiga yordi. Ana shu loylar qozib belash kerak вообще. Kerak emas. Yer ham ilma teshik bo'lib ketibdi, o'zi ham kirib berdan keyin. Xullas, nima qilamiz endi? Ferma qilish kerak, ferma. Birinchi loylar olib chiqaylikchi. Loylarni ham oldim. Endi ekin ferma qilishga qaror qildim. Ekin ekamiz baqqa xullas. Ekin fermani hozir ko'rasizlar. 1 sekundga. Ekin fermaga xush kelibsizlar. Qurib ham bo'ldim ekin fermani. Shota ancha taxta qo'yib qo'ysam, endi bo'ldi. Hozir fermani ekinlari bilan birga ko'rasizlar. Xullas bir yo'la ekinlar ekib, orqadagi temirchilik, kamonchi nanosi, stoli o'shalargacha qo'yib qo'ydim. Hozirgina bizga sham kerak. Xullas shuncha vaqtlar sham topolmadim. Sham topish ancha qiyin bo'ldi. Oldingi tushgan g'orim qayergaligini esimdan chiqib ketib qoldi. To'g'risi yomon o'xtardim, topolmadim. Shamni o'rniga bir temir topdim 13 tagina. Bo'ldi. Atmosfera zo'r bo'lsa kerak, men bu yerdan qaraganga. Dengiz, quyosh desam unchalik ko'rinmaygan. Sal oldinroqdan qursam ham bo'laydi, tosh bor ekan, toshga qanday bo'lib qolamiz, bunday deb qurmadim. Erta bo'lsa ertaga sham topamiz. Sham qo'limga bo'ladi, erta bo'lgan zahot. Shamni ham topdim, eski g'orimni topdim, to'g'risini aytsam. G'orga oldim, temir, almas topdim. Ancha katta g'or edi. Xullas, shamlar olamiz. Ko'p sham bor ekan baqqa. Menga qancha ko'p bo'lsa shuncha yaxshi. Go'zallik qurbonlik talab qiladi dedi-ki, uyda ham bir chiroyli qilib, temirlar hammasini ishlatib bo'lsa ham chiroyli qilamiz. Temir topilar, uy topilmaydi dedi-ki, o'shanaqa gapdan-da. Chingiz aytgan gapidan. Sal boshqacharoqini aytib ekan. Xullas, shamlar olgandan keyin ag'ini o'layveraman. Qaysi tomondan kelganim esimdan chiqib ketdi to'g'risi. Changifni ko'tarib, qaysi tomondan kelganimni bilolmasam, voqea qiyin bo'ladi. Changif qayerga qoldi o'zi, aka? Sizlar telefonlarni nechigacha changif ko'tarar, kommentariya yozib qo'yinglar, qiziqaman, men ham o'qiyman. Savollaringizni yozib qo'yinglar. Xullas, men kelgan joyga qovoq bor edi. Qovoqni ham topdim, qovoqni ham. Xullas, uyga borib video qilaveraman. Uy ham ko'rindi va nihoyat. Adashib qoldim, to'g'risi adashib qoldim yo'lni. Xullas, chiroq yasayman. Birinchi changifni pasaytirib olaylik. Telefonim qizib ketadi, changif baland bo'lsa. Xullas, mana menga temirli sham kerak. Temirli sham uchun bizga temir kerak. Temir uchun temirni olamiz. Mana bunaqa bo'lakka bo'lib chiqish kerak ekan. Bo'lamiz. 10 tachala sham yetsa kerak. Yetadi 10 tachala, yo 12 ta sham yetadi ekan. Ko'ramizda. Hop.
Hop, oxirgi shamni ham, chiroqni ham qo'yib bo'ldik. Biz video ham oxiriga yetib qolibdi. Chotki. Keyingi videoga ham narsalar ko'chiramiz uyda ichiga. Hali ancha uyga o'zgartirishlar kiritaman, hali uncha chotki chiqmadi uy. Mana ekinlar joyiga ekib qo'yaylik va ekin desam mana turgan ekan. Hop. Mana bo'ldi. Kommentga uyda 1 dan 10 gacha baholash esdan chiqmasin. Hammaga xayr. Like, komment, obuna kutaman valla. Sog' bo'linglar.